Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun sotib chiqqan noturar здания miz va bir ajoyib biznes sataman deb yurgan yurtdoshlarga dim qulay. Место, в общем, gap yo'q. 400 kvadrat. Biz endi yo'lning ustida turibmiz. Bu Shavat yo'li. Mandan Shavatdan gap tutdilar. Bu yoqdan Urganchga ketasizlar. Bundan Urganchdan Shavatga kelish. Bunda metan заправка bor. Место miz zo'r. Yine ko'rib turganingizdek, bu yerda оптом bor. Yo'lning ustida joylashgan. Bizning sotib olgan здания miz yine ishi. To'g'rimizdagi 400 kvadrat. Dokumentlar 100% tayyor. Biznes sataman degan qarindosh tug'anlaringiz bo'lsa, tashlab qo'yasizlar. Bu shu zo'r lokatsiyada. Mana bu yerni eldi territoriyasi shu yerdan, shu archadan boshlangan. 400 kvadrat bir. 400 kvadrat. Nasıl görasizlar. Gibi yonbosh beram shu yerga qarashli. Addi до конца shanadan ketgan bu. Qog'oz beralay bo'lib turibdi. Yana shu paxsa tomon bo'lganda bu ham territoriyasi tamom bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. В общем, zo'r. Aytishlaricha, avval bir yemxona bo'lgan. Yemxona, yem biznes etgan ekanlar bu yerda. Yana, aziz obunachilar, место ni ham ko'rdingizlar. Buni ichini biraz ishining ko'rinishda bo'lib turibdi. Xohlasangizlar, buni yikib tashlab, boshidan bir netib bersangizlar bo'ladi. Yine ullatib o'tirgan yine. Mana shuning ko'rinishda bo'lib turibdi hozir bu yer. Ish yerimiz yana sotuvda. Место sini aytadigan bo'lsam, Shavat yo'lida, Urganchdan bir 5 kilometr ekan. Yo'lning ustida joylashgan. 400 kvadrat noturar bino. Bahasi 35 ming dollar, kelishib beriladi. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu videoni bir yaqinlaringga tashlab qo'yasizlar. Bu biznes sataman deb yo'l ustida место qarab yurgan odamlar bo'lsa, do'stlar, kelishib beriladi. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalga layk, подписка bosish yoddan chiqmasin.